Navbatdagi o'rnatuv jarayonimiz Toshkent viloyati Zangiota tumani Yangiyo'lga, ya'ni G'ulom aka uylariga avtomatik rolstarli temir stalniga hamda yonida kaltkasi bilan birgalikda o'rnatib berdik. Mana ish jarayonimiz bitdi. Mana akamizga pultini topshiryapmiz. Rahmat. O'rtoqlar, men xursandman. O'zim juda havas qilardim. Shukrullohga bir oz telefon qildim. Shu aytilgan paytda, hattoki muddatidan oldin. Va qo'shimcha mana kaletkalari bilan bolalarda ishiga gap yo'q. Aytilgan payt, aytilgandan-da oldin mana ko'rib turibsizlar, hali chala, lekin men xohlagandim aytilgan paytdan oldin mana o'rnatdik. Gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa pult endi bismillah deb bosamiz endi. Bu yaxshi ekanda, kechasi kelamiz endi biz san'atkorchilik yarim kechasi eshikni ochib qo'y deyish malol keladi. Bitta bir bossak, biz ochiq tayyor turar ekan, ketaveramiz a. Haqarat bo'lsa endi. Xohlagan tomoningizga bo'lsa. Mana. O'rtoqlar, zamon talabi. Aka, boramiz. Sog' bo'linglar. Xudo xolasa men tomondan borib qolsa ligotalari bor sizlarga. Bor, albatta bor. Aloqaga chiqasizlar, bizni kuzatishda davom etinglar.